Temur Kapadze Navbahorni boshqaradi. O'zbekiston futbol terma jamoasining sobiq bosh murabbiyi Temur Kapadze Namanganning Navbahor klubiga bosh murabbiy etib tayinlandi. Bu haqda jamoa matbuot xizmati xabar berdi. Temur Kapadze O'zbekiston futbolining eng taniqli vakillaridan biri bo'lib, yoshlar terma jamoalaridan tortib milliy terma jamoagacha turli darajadagi jamoalarni muvaffaqiyatli boshqargan. Uning qo'l ostidagi jamoalar xalqaro maydonda katta natijalarga erishgan, deyiladi klub bayonotida. Jamoa matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, yangi bosh murabbiy o'z shogirdlari bilan 1-dekabrdan ish boshlaydi. Shartnoma summasi oshkor qilinmagan. Navbahor klubi 1974-yilda tashkil etilgan. Joriy mavsumda O'zbekiston Superligasida Navbahor 30 o'yinda qatnashib 7-o'rinni egalladi. Kapadzedan avval jamoani 2024-yilning yozidan 2025-yilning kuzigacha o'zbekistonlik Sergey Lushan boshqargan. Transfer Market portaliga ko'ra, joriy yil dekabr oyining boshida klubning umumiy qiymati 5,9 million yevroni tashkil qiladi. Jamoada O'zbekiston, Braziliya va Nigeriya futbolchilari to'p suradi.